Bismillahir Rahmanir Rahim. Avvalgi darsdan bizga ma'lum bo'ldiki, ism va fe'l 7 qismga bo'linar ekan. Nimani e'tibori bilan bo'linadi deyilsa, ana shu ism va fe'lda kasal harf ishtirok etganmi, etmaganmi? Mana shuni e'tibori bilan 7 qismga bo'linadi deyildi. Va kasal harf nechta deyilsa, 3ta deyildi. Vav, alif, yo deyildi. Va mana shu yettitasini yodlab olgan bo'lsanglar, ya'ni sahih, mudaf, misol, ajvaf, noqis, lafif, multavini yodlab olgan bo'lsanglar, ana endi biz shuni donalab o'tamiz. Sahih nima, mudaf nima, misol nima, ajvaf, noqis, lafif, multavi nimaligini. Xo'p, birinchisi sahih edi, to'g'rimi? Sahih shunday kalimadirki, fe, ayn, lomning barobarida, ya'ni qarshisida xoh ism bo'lsin, xoh fe'l bo'lsin, harfi illat bo'lmaydi deyaptilar. Harfi illat 3ta edi, vav, alif, yo. Mana shu vav, alif, yo bo'lmaydi deyaptilar va ikki harf bir jinsdan bo'lmaydi deyaptilar. Masalan, mana darbun bu sahih ismga misol, bu sahih fe'lga misol. Xo'p. Nima deyaptilar? Fe, ayn, lom ning barobarida qarshisida mana fe, ayn, lom. To'g'rimi? Mana fe'ning qarshisida dot turibdi, ayni qarshisida ro turibdi, lomning qarshisida b turibdi. Bu yerda endi vazni fa'ilun bo'ladi. Fa'ilun vaznida bo'ladi. Fa'ilun vaznida bo'ldi. Xo'p, aytadilarki, fe ayn lomning barobarida qarshisida xoh ism bo'lsin, xoh fe'l harfi illat bo'lmaydi. Mana fe'ni qarshisida dot turibdi, aynni qarshisida lomning qarshisida b turibdi. Illat harf yo'q. Fe'ni ham, aynni ham, lomni ham qarshisida nima yo'q? Illat harf yo'q. Va ikki harf bir jinsdan bo'lmaydi, deyaptilar. Masalan, mana faroro. R r mana. Ikkala uning ham mana shu ikkita harfning ham jinsi bir xil. Ikkita r. Ya'ni bitta bo'lgan, ya'ni bir jinsdagi harf ikki bor takrorlanmaydi, deyaptilar. Xo'p. Sahih nima deyilsa, aytasizki, unda illat harf bo'lmaydi va ikki harf bir jinsdan bo'lmaydi. Ikki harflikligi ikki harfli kalimani menga aytib berdiysa, siz aytasiz. Faroro, farro, faroro bo'lgan deysiz. Xo'p, asosiysi bildik. Sahih nima deyilsa, fe'l ayn lomning qarshisida illat harf, ya'ni kasal harf bo'lmaydi va ikki harf bir jinsdan bo'lmaydi. Mana harfi illat 3tadir debdilar. Vav, alif, yo. Bayt, she'r mana. Harfi illat 3 turur, gar jam qilsa voy bo'lur. Ya'ni vav, alif, yo bo'lur. Ya'ni illat harf 3tadir. Agar uni birlashtirsak, voy, vav, alif, yo bo'ladi, deyaptilar. Har kishi takror qilsa, sarf ichida boy bo'lur. Ya'ni illat harf ishtirok etgan fe'l bo'ladimi? Ism bo'ladimi? Ana shu qoidalarni mustahkam bilib takror qilaversangiz, sarf ichida boy bo'lasiz, deyaptilar. Xo'p. Sahih tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Agar bir kalimaning fosining barobarida hamza kelsa, mahmuzul fo. Mahfuzul fo deyiladi. Ya'ni hamzali kalima degan. Ya'ni kalimaning fosi barobari hamzali deyiladi. Mana abaro fa'ala vaznida. Agar bir kalimaning fosining barobarida mana fsini qarshisida nima turibdi? Hamza turibdi. Mana shunday kalimani nima der ekanmiz? Mahmuzul fo, ya'ni fosi hamzali deyiladi. Tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Abaro, abaroning ma'nosi nonga igna suqib berdi. Birinchi ma'nosi chayon chaqdi, nisha bilan. Uchinchi ma'nosi oshqovoqning gulini bir-biriga erkagi urg'osini uladi demakdir. Agar kalimaning aynining barobarida qarshisida hamza kelsa-chi, mahmuzul ayn, ya'ni kalimaning ayni hamzali degani. Ba'ara mana fa'ala vaznida. Kalimaning ayni barobarida hamza keldimi? Mahmuzul ayn deymiz. Kalimaning fosining qarshisida hamza kelsa, mahmuzul fo deyiladi. Kalimaning aynining qarshisida hamza kelsa, mahmuzul ayn deyiladi. Ba'aroni ma'nosi choh qazidi demakdir.
Agar lomining barobarida kelsa hamza, nima deymiz? Mahmuzul lom, ya'ni mana shu kalimaning lomida hamza ishtirok etgan deyiladi. Masalan, baro'a fa'ala mazida. Mana kalimaning lomi barobarida hamza keldi, buni mahmuzul lom deyiladi. Ya'ni ana shu kalimaning lomida hamza bor degani. Sodda qilib aytsak, ma'nosi yaratdi demakdir. Ha. Demak, kalimaning fosi barobarida hamza kelsa, mahmuzul fo deyiladi. Agar ayn barobarida kelsa, mahmuzul ayn, agar lom barobarida kelsa, mahmuzul lom deyiladi. Ikkinchisi mudoaf. Mudoaf nima edi? Ikkilangan, qo'shilgan degani. Muzaf ikki qismdir. Mudoafi sulosi, mudoafi rubai. Sulosi nima edi? 3ta harfli. Degani rubaiychi 4ta harfli. Buni avvalgi darsda o'tdik. Hop, ana endi mudoafi sulosi nima u? Mudoafi rubai nima? Shuni bizga tushuntirib beradilar. Hop, mudoafi sulosi avvalambor biz o'zbekchasini bilib olishimiz kerak. Sulosi degani 3ta harfli degani. Mudoaf degani ikkilangan degani. Ana shu mudoafi sulosining endi tarjimasi esa ana shu 3ta harfli kalimaning 2ta harfi ikkilangan, ya'ni bir jinsdagi harf takrorlangan, ikkilangan degani. Xo'p, mudofi sulosi shunday kalimadirki, ayn va lomining barobarida qarsda xoh ism bo'lsin, xoh fe'l bo'lsin, ikki harf bir jinsdan bo'ladi. Mana, masalan, farro aslida faroro bo'lgan. Buni qoidalarini o'tamiz. Nega farro bo'lib qoldi? Farro edi. Mana nima dedilar? Muzofi sulosi. Sulosi nega sulosi? 3ta harf mana. Nega mudoaf? Bir jinsdan bo'lgan harf 2 bor keldi mana. RRR. Nima deyaptilar endi qoidada? Mudoafi sulosi shunday kalimadirki, ayni va lomi mana. Ayni va lomi qarshisida barobarida. Xoh ism bo'lsin, xoh fe'l bo'lsin, ikki harf bir jinsdan bo'ladi. Mana ayn bilan lomi barobarida nima harf? RR. Ikki harf mana ikkita harfni ham jinsi bir xil. RR. To'g'rimi? Demak, mudof sulosi nima deyilsa aytas. Mudof sulosi shunday kalimadirki, ayni va lomining barobarida xoh ism bo'lsin, xoh fe'l bo'lsin, ikki harf bir jinsdan bo'ladi. Masalan, farro aslida faroro deysiz. Qani bizga tushuntirib ber qoidani desa, siz aytasiz. Fa'alaga solishtiramiz deysiz. Mana ayni bilan lomi barobarida deysiz. R kelgan. Mana shu ikkita harf rmi, buni jinsi bir xil deysiz. Tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Xo'p, mudofi rubai. Rubai nima edi? Kalimaning nima? 4ta harfli degani rubai. Endi mudofchi qo'shilgan, ikkilangan degani. Xo'p, mudofi rubai ning tarjimasi kalimaning 4ta harfi bor, ana shu 4ta harfida nima bo'lgan? Ikki harf bir jinsdan bo'ladi deysiz. Xo'p, mudofi rubai shunday kalimadirki, fe va lomul ula degani birinchi lom degani. Va ayn hamda lamusaniyning barobarida ikki harf bir jinsdan bo'ladi. Bu sal tushunarsiz bo'lishi mumkin. Mana bu yuqoridagi sahih ba'zi bir o'quvchilarga tushunarsiz bo'lishi mumkin, lekin dars mobaynida avvalgi o'tgan darslar ochilib ketadi. Xo'p, mana buni endi tahlil qilamiz. Mudofi rubai shunday kalimadirki, fe mana. Fe mana vaznni nazarda tutyaptilar bu yerda. Fe va lomul ula va birinchi lom mana. Fe'dan keyin birinchi lom qani? Mana. Rubaiyni qanday o'lchirdik vaznda? Avvalgi darsda bizga ma'lum bo'ldi-ku, fe ayn lom yana bitta lomni qo'shamiz rubaiyda deyildi, to'g'rimi? Shuning uchun men sizlarga aytayapman, har bitta darsni mukammal o'tganinglardan keyin, puxta qilganingizdan keyin keyingi darsga o'tinglar. Shunda keyingi dars yanada ochiq ravshan bo'ladi. Xo'p, mudof rubai shunday kalimadirki, fe mana fe va lomul ula va birinchi lom mana. Fe'dan keyin birinchi lom qani? Mana birinchi lom. Va ayn deyaptilar, mana ayn hamda ikkinchi lom. Mana ikkinchi lom. Qarshisida ikki harf bir jinsdan bo'ladi mana. Sor sora fa'ala vaznida. Men buni tushiraman pastga. Ha mana. Shuni tahlil qilamiz. Mudof rubai shunday kalimadirki, rubai degani 4ta harfli degani. Ana shu 4ta harfda bir jinsdan bo'lgan 2ta harf yana kelgan degani.
takrorlangan degani. Xo'p, mudofi rubai nima deyilsa? Fe, mana vaznida fe mana va birinchi lom. Mana birinchi lomning qarshisida barobarida nima bo'ladi? Birinchi jinsdan bo'lgan harf ikki bor takrorlanadi mana. Sot sot turibdi mana. Fe'si bilan birinchi lomining qarshisida sot sot turibdi mana. Sot harfi. Va ayni va ikkinchi lomning qarshisida ham nima bo'ladi? Ikki harf bir jinsdan bo'ladi. Mana ayni bilan nima lamusani degan ikkinchi lom. Ikkinchi lomning qarshisida mana aynini qarshisida r, ikkinchi lomning qarshisida ham r. Nima bo'ldi? Ikki harf bir jinsdan bo'ldi. Buni nima deymiz? Mudof rubai deymiz. Nega rubai deyilsa? To'rtta harfli deysiz. Nega mudof deyilsa? Ikkilangan deysiz. Ikki harf bir jinsdan kelgan deysiz. Ya'ni ikki harfning ham jinsi bir xil deysiz. Demak, mudof rubai nima deyilsa, siz aytasiz. Mudof rubai shunday kalimadirki, fe va lamul ula birinchi lomning qarshisida va ayn va ikkinchi lomning qarshisida barobarida ikki harf bir jinsdan bo'ladi deysiz. Fa'lala sor-soro vaznida bo'ladi. Hop, misol, keyingisiga misolga o'tdik mana. Hop, uchinchisi misol. Misol nima deyilsa, boshi kasal degani. Boshi kasal bo'lgani uchun nima bo'ladi? Beli bilan oyog'ini torta olmaydi degani. Insonni ham boshi og'risa, tura olmaydi-ku o'rnidan. Tushunarlimi? Ana endi bu ilmda esa sarf ilmida boshi kasal degani f barobarsidagi harf kasallik degani. Misol, ya'ni fe'li sahihga o'xshaydi, mavzisining e'loli yo'qligida deyaptilar. Bu e'lol qoidalari bor. Bu kitobning o'rtalarida keladi. E'lol qoidalari, mana bittasini aytay. Vaha, vahaya. Vaha aslida vahaya bo'lgan mana. Mozi fe'li vahiy qildi degani vaha. Yo harakatli deyiladi, qoidani ishga tushiramiz. Yo harakatli orqasidagi harf fathali. Bunday yoni alifga qalb qilamiz, alishtiramiz deyiladi-da, vaha holatiga keltiramiz deyiladi. Vahiy qildi bo'ladi. Mana shuni e'lol qoidasi deyiladi. Ani endi misolda esa deyaptilar. Mana shunday e'lol qoidasi bo'lmaydi deyaptilar. Sahih qanday tuslansa deyaptilar. Misolning mozisi ham shunday tuslanadi deyaptilar. Xo'p, misol shunday kalimadirki, xoh ism bo'lsin, xoh fe'l bo'lsin, fosining barobarida harfi illat bo'ladi. Masalan, va'dun va'ada, fa'lun fa'ala vaznida mana. Bu yerda o'rnalishib ketib qoldi. Ya'ni va'dun fa'lun vaznida, va'ada fa'ala vaznida buni o'zimiz daftarimizga to'g'rilab olamiz. Ya'ni buning vazni mana bu, buning vazni mana bu. Ya'ni bu ismga misol, bu fe'lga misol. Nima deyaptilar? Kasal harf 3 dedi. Vav, alif, yo deyaptilar. Misol shunday kalimadirki, xoh ism bo'lsin mana. Xoh fe'l bo'lsin mana fe'l. Fosining barobarida mana. Fosining barobarida nima bo'ladi? Harfi illat bo'ladi mana. Boshi kasal bo'ladi deyaptilar. Demak, va'dun qanday vaznda ekan? Fa'lun vaznida mana. Tushib ketib qoldi. Mana. Va'dun fa'lun vaznida va'ada fa'la vaznida mana. Nima bo'ldi? Misol nima deyilsa aytasiz. Misol shunday kalimadirki, xoh ism bo'lsin, xoh fe'l bo'lsin, bo'lsin, fe'sining qarshisida barobarida illat harf, kasal harf bo'ladi. Mana kasal harf v turibdi. Demak, sahihni o'tdik. Sahih nima deyilsa? Sahih shunday kalimadirki, fe ayn lomning barobarida xoh ism bo'lsin, xoh fe'l bo'lsin, illat harf bo'lmaydi deysiz va ikki harf bir jinsdan bo'lmaydi deysizda, misollarni aytasiz. Darbun, daraba deysiz. Illat harf nechta deyilsa, vav, alif, yo deb qoida. Mana bu she'rni yodlasangiz ancha yaxshi bo'ladi. Agar kalimaning fosi barobarida hamza kelsa, aytasiz mahmuzul fodis. Agar kalimaning ayni barobarida hamza kelsa, mahmuzul ayn, lomi barobarida kelsa, mahmuzul lom deb
Bularını yoddan aytib, misollarni aytasiz. Muzaaf nima deyilsa, muzaaf etas ikkilangan, qo'shilgan degani o'zbek tiliga tarjima qilsak. Muzaaf ikki qismga bo'linadi. Mudof sulosiy, mudof ruboiy deysiz. Mudof sulosiyni ta'rifini aytasiz, mudof ruboiyni aytasiz, misollari bilan tushuntirib yozasiz daftarlaringizga. Va misol nima deyilsa aytasiz. Agar avvalgi misol ya'ni fe'li sahihga o'xshaydi, mozisining e'loli yo'qligida degan narsa sizga tushunarsiz bo'lsa, uni o'tib ketasiz, dar kitobning o'rtalarida qaytsangiz juda ham oydinlashadi. Asosiysi aytasiz, misol shunday kalimadirki, xoh ism bo'lsin, xoh fe'l bo'lsin, fe'sini qarshisida illat harf bo'ladi deysiz. Bugungi darsimiz shundan iborat, shuni yaxshilab qamrab olsak, qolgan to'rttasini ham inshaalloh keyingi darsda o'tamiz. Vallohu a'lamu bis-savob.